tongi zikrda payg'ambar bo'lishligiga qaramasdan payg'ambarlarni imomi bo'lishiga qaramasdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytar ekanlar bu ya'ni badanni bir siyra nimadan o'tkazishlik men shunday tushunaman bu duoni badanimizni ertalabda bir tomografiya qilib yuborlarda защита qilasizlar shu bilan himoya qobiqchasi paydo bo'ladi shuning uchun haligi kitobni olsangiz hisnul muslim deb yozib qo'yibdi de. tarjimasi musulmonni qo'rg'oni qachon mana shu narsa bilan musulmon qo'rg'onlanadi ana o'shanda insonlarni yomonligidan jin shaytonlarni yomonligidan har xil kasalliklardan inson uzoq bo'ladi mana shu kitobda yigirma bitta o'n to'qqizta o'n oltita har xil zikrlar keltiriladi o'sha zikrlarni birinchisi kursi bir marotaba marotabauch marotabauch marotaba üç maratabı ha